Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattaroq do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadovoz desangiz vadovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelmoqdi, kelyapti desalar do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desalar, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor, albatta murojaat qilinglar. Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi-ku, barcha mashinalarni ko'rsat dedi do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni carselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. carselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, manaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar silka qoldirganman. Ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemor qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni carselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda do'stlar qanaqa qilib kirish, qayerga yozish hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Nechchi yil aka? Kraskachi. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, 2007-yil ishlab chiqarilgan 40% 50% kraskasi bor. Qaymoq rangda Damas 2, balonlarimiz 12, tonirovkalari qilingan. Orqalarini ko'ryapsizlar. Varavskoy qilib, chotka qilib, naklayka, paklaklar yopishtirib qo'ygan. Shep, qayerdagi mashina? Motor. Hadavoy. Korobka. Muzda ovozichi? Muzda ovozi nomiga bor, do'stlar, yurgani qatib qolgan ekan-a? Afshipkar qilingan patologlar ko'ryapsizlar. O'sha spidometri ishlamay yaxshi nima bo'lmayapti. Mashina polni shumka va anasarga stokarimizni holat ko'rinishlari. Bo'laveradi. Orqa tomonlarini ham balonlar 12 aytib o'tgandek ko'rinishlari anasarga holat. Xudo xolasa jiyan deyapti, oladi, minadi. Xo'p, poli chukam deganlarga pollari mana. Ko'ringlar, pol qismlari tomondan ham ko'rinishi, pollari, stoyka holatlari. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz, telefon qilaverasizlar. Narxini qancha deyapsiz buni, shep? 5200. Variantga berasizmi? 5200 do'stlar, jinday kami bor, faqat naqd pulga gaplashamiz, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomer 90 50. Aha. 661 yana 61 90. Bozor qancha qildi buni? Qilishyapti, haqi kelishyapti. Bozor qilyapti do'stlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, telefon qilaverasizlar. Va aka, savob bo'ling. 10. Qayerdagi mashina? Kraskasi qanaqa? 2016 yildagi mashinasi do'stlar, kraskasi 15% bor. Avtomashina mana ko'rinishi, holati. Xo'p, aka, motorda rasotchi. Hadavoy, korobka. Hamma yo'q do'stlar, yaxshi. Balonlarni ko'ryapsizlar, salon qismlari, linonim polik, chexol, tarpetka, afshipkalar qilingan, patologlarni ham ko'rinishi. Va ana sizlarga stoykalari. Musta ovoz bor? Ozgina bor. Musta akalar ozgina ovozi bor. Ko'rishlari mumkin. Qayerdagi mashinani? Oltinko'lni mashinasi. Oltinko'l orqa tomon ko'rinishi ana sizlarga. Aka, pardalar sub chiroyli qo'ying. Va bu tomondan ham salonlarimiz, afshipka, bir juft kolonka, pioner magnitofon. Patolog tepa tomondan do'stlar, chap tomondan ko'rinishi holatlar. Jannatim onam hamda davlatim otam. Asosiysi joy namozlarida jannatim onam hamda davlatim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hamda o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hamda padarchining tasbihlari, shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Hamda bu tomondan mana do'stlar ko'rinishlari. Xo'p, aka, narx qancha?
6000'den çıkaram. 6000 kam bor. Variant ke berasizmi? Ne şul pulu bese? Beroramız. 3000 bese variant gaplashaveramiz. Bozor qancha qildi? 5000. Telefon nomer? 97. 833. 41. 40. Murojaat qilib, hurmatli do'stlar, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Bozoringiz bersin aka. Do'stlar, qaranglar, chista pul topar. Tepasi bagacha, dokumentalni bagacha 450 kg cho'koladi, a bratishka deyapti. Salonda o'zi ichi 1 tonnagacha, 1 tonnagacha olaveradi. Javob, sinab ko'rgan. Sinaqda mashina. Yili nechchi buni? 96-yil ishlab chiqarilgan Damas 1, do'stlar. Balonlarimiz 12. Mashinani suvagi butun bratishka deyapti. Salon ana sizlar ko'rinishi, linonum, poli, oksigeniya. Ana akalar tarpetka, ichki salon, patologlarni ham ko'ryapsizlar holatini. Bemol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Avtomashina. Ana ko'rinishlari, holatlari murojaat qilaverasizlar do'stlar. Ichki salon, patolog qismlarini ham ko'ryapsizlar. Balonlari yangi, korobkasi yaxshi ekan deyapti. Ana sizlarga balonlarimiz. Temir metan 65 talik aytib o'tgandek, avtomashinaning holati bu tomoni ham ana sizlarga ko'rinishlari. Akalar, stoykalar ko'ryapsizlar, ichlari, patolog. Qayerdagi mashina aka? Baytig'aziz, motorda rasxod bormi? Motorda rasxod yo'q. Hadovoy qanaqa? Hadovoy cho'tki. Hadovoylar cho'tki, motorda rasxod yo'q. Sotib keldim. Uh, necha puldan sotdingiz shopta olani? 5000, 4000 yuklamiz. Ha, olib sotasiz. Rossiyaga chiqaramiz. Tushunali, shafta olib yil qimmat bo'ldimi? Ha. Chiqa yerda qimmatli pashti. Bo'laveradi aka, necha pul bu? 3000 kam bo'ldi. Qayerga ketyapsiz endi? Rossiyaga. Rossiyaga chiqib ketyapsiz. Ha. Mashina yaxshi emasmi? Yaxshi. Bo'laveradi aka. Bozor qancha qildi buni? Bozor hali qiya yo'q, endi keldi. 3.5 deyapsizmi? 3.5. Uch tepasidachi bittami? Yo'q. Telefon nomeringiz? 33-li. Aha. 305. Aha. 95. Aha. 82. Mashina o'z nomingizda. Javob yurishtirishiga behijoat. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz do'stlar. Bemalol. Ho, aka. Assalomu alaykum. Olamanda necha yili? Bu 2009-11. 2009. Kraska qanaqa? Kraska 20% chiqadi. Do'stlar, 20% chiqadi kraskasi. Yurgani qancha shib? 273 000 yurgan. Motor, hadovoy, most. Nima kamchilik bor mashinada? Kamini gapiring. Pulu bor do'stlar, shu bir kerak. Muzda ovoz bor, lekin muzda ham radnoylar ovozi yo'q ekan. Xullas, olib to'lka gazini bosib meni yuraverasan. Balonlar 12 aytib o'tilgandek, patolog stoyka afishpar qilingan avtomashinaning holati xudolasa behijolat. Olasiz, o'x gazini bosib meni yuraverasiz. Bu tomon mana, oldi tomon ko'rinishlari, murojaat qilinglar, yon tomonlardan ham holatlari do'stlar. Ko'ringlar. Hop. Hele. Chiqib shu joylari ichki salon, patolog afishkalar holati. Yaxshi, murojaat qilib olib ketaveramiz. Xo'p, aka, nima kamchilik bor mashinada? Kamchilik, aka, puli bor, shu pul kerak. Puli qancha buni? 5.5 kam. Variant qancha? Bank bor. 5500 do'stlar, kam bor. Bankka gaplashamiz. Buchi. Bu 11, uning musida ovozi bor. 11, buning musida ovozi bor. 60 dan keyin do'stlar, ovoz bor, telefon qilib murojaat qilib olib ketaveramiz. Motor korobkalar, lekin zo'r. Xo'p, buni puli qancha, aka? Bu ham 5.5 ming kam bor. Variant qachi? 5 pasta bitami? Nomeringiz? 91lik. 91lik. 499. Aha. 08 84. Bozor qancha qilyapti bular? 5000 qilyapti. Buni 5000, uni 5000 qilyapti. Buni ham 5000 qilyapti. Ikkalasini teng, pulim ko'p olaman desa, arzonroq qilib berasiz. Jupiga. Ha, jupiga arzon ketadi odamlar. Yaxshi. Molim bor, qo'yim bor, biror hafta yetmayapti puli desa-chi, sotgan. 15 kundan kutib turaman. Molni olmaysizmi? Yo'q, mol olmayman. Zotlar yetib ketlar, chamaysizmi? Yo'q. Yetmay qolgan joyi. Xullas do'stlar, molinglar, qo'ylar sotib olishga bemol ajdaning yo'llari bor. Ikkalasini biratishga teng olsa, jup qilib olsa, arzonroq qilib beraman deyapti. O'sha bank qilib beraveraman dedingiz-a? Bank ham. Bank ham. Bo'ldi aka, arzonroq qilib bering o'zingizkilarga. Telefon qilib aloqaga chiqib ketaveramiz. Qaysi aka? Necha mana o'ningiz? 19. 19. Kraskasi qanaqa? Yurganichi? 143 000 yurgan, 2019 kraskasi top toza akalar.
Nima kamchilik bor aka? Motor, hadaf, korobka, javobi. Mosti shishib mosti. Mosti ham jim. Hamma yerga javob. Bemol telefon qilasizlar. Balonlar 12. Mana sizlarga choklarni ham holatlari, ko'rinishlari. Xo'p, avtomashina bu tomondan ham mana ko'rinishlari. Bemol telefon. Qayerdagi mashina aka? Ulug' Nur akalar. Choklari mana bu tomondan ko'rinishi, holatlari. Pulichi puli. 8600 dan tushib beraman. 8600 kam bor 2019. Bemol murojaat qilaverasizlar. Buni yili nechchi? 9. Bu kraskasi? 20% 20% do'stlar, 30% kraskasi bor. Hech charchamayapsizlar? Yurganichi? Yurgani 600 ming. 600 ming yurgan, motor, xadavoy, korobka. Mosti. Mosti do'stlar 60 ta jindek bor. Ha, choklarni ham ko'ryapsizlar, holatlari. Xullas, hurmatli vatandoshlar, telefon qilsanglar yanada to'liq ma'lumot beriladi. Ko'ngilni to'q qilib olib ketaverasizlar. Eshitdinglar, biznikilarga, o'zimizkilarga pulidan chiroyli qilib tushib beramiz. Buni puli qancha aka? 5300 kami bor. Variantki? Bankga beramiz, ancha-muncha yetmaydi. Bankga do'stlar ancha-muncha yetmagan joyiga beraveramiz, muammo emas. Telefon qilib aloqaga chiqib, aka olib ketasizlar. O'tayotda sal qolishiga oz qoldi. Bozor qancha qildi buni aka? Berishyapti. 2550 bo'ldi. Telefon nomeringiz? 99 652 37 77. Bunga ham o'sha nomer, unga ham o'sha nomer. Barter bor deb o'yladim. Bor. Ajdaniyachi. Qilam bor. Molim bor, molim bor, qo'yim bor. Kutamiz. Bo'laveradi. 2-3 oygachi. 2-3 oyga chiqmaydi desam, mendir ro'yxatga chiqaveradi. Bo'ldi aka, sotib uzib netvorishga gaplashamiz. Hozir nomerga telefon qilasizlar. 919 olib ketaveramiz aka. Sog' bo'ling aka. Tinch bo'ling. Sotilmadimi aka bu? Necha yil bo'ldi? Ey, o'zimiz biratu. Assalomu alaykum. Nima gap aka? Necha yil ketdi toycham? 6200 ga oldi aka. Yilichi? 14. 14 qulluq bo'lsa. Jonagan ekanlar. Bunda o'zi. Nasha. Nasha o'zimiz oldimdan ishlar. Bo'ylarga minglar. Bo'laveradi. Zo'r 14 6300 ga ketdi agar qaymoq rang. O'zimiz oldimdan ishlar olib ketdi. Bu 6.5. Yilichi? Sotiladigan. Ha, sotiladiganmi? Qayoqqa ketyapsizmi? Ketyapsizmi uyga? Nimaga zerikdingizmi? Endi boshlanyapti bozor. Yili nechchi buni? 15. 6500 kami bor. Kamini qilib beramiz. 5800 beramiz. Kraskasi qanaqa? Kraska emas, eshikda bor. Yurganicha aka? 278. O'z mashinangiz. Qayerdagi bu? Bilavasizmi? Nomer. Aytib qo'y. 172 3690. Bilavasiz qayerdan? 2000. Uch tepalik o'zimiz aka. Raza chesni tashiganmiz. Men Sarvon tepadanmi? Ha. Ali sizni gapirib internetda sizga. Ha, xuddi mendir mana zamak. Yashang, yashang. Aka yangilashdimi buni? Ha. Chesni yaxshi sotib kelgan, ha? Yashang. Do'stlar, buloshdan 5800 ga berilmayapti. Ustiga qo'shganiga bir achka beraman, deyapdi. G'ir dehqondan akalarimiz. Amak, sog' bo'linglar. Sizdanmi bu ham? Yuraveradi. Bir salom aytib qo'y, Uchtepadan rasa ko'rishadi. Yashang, yashang, sog' bo'linglar. O'zimiz obunachilar ekan, akalar sotadi ekan, telefon qilaverasa, g'ir dehqonlardan. Kraskasichi? 20%. 2012 do'stlar, 20% kraskasi bor, balon 12. Yurgan 255 ming. Motor hadoy qanaqa aka? Motor hadoy chorotdan zo'r. Mostchi most. Musta 80'dan keyin do'stlar ozgina ovozi bor ekan. Mana sizlarga old tomonlardan bitta ko'rsatib qo'y, yana bitta Damas 2. Bemol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Boy aka, narxi qancha buni? 5800 ozgina kami bor. Variantga berasizlar? Beramiz. Necha pul borga berasiz? Bankga beramiz. 3000? 3000 puli borga akalar bankini gaplashaveramiz. Bemol murojaat qilaverasiz aka. Telefon nomer 91. Aha. 217 0671. Bozor qancha qildi aka? Bozor 55 56 qilyapti. Do'stlar 55 56 narx ko'ribdi. 56 ga beraveramiz ekan deyapti, murojaat qilaverasiz. Hozir telefonga murojaat qilar, 5600 narxga beramiz, 3000 puli borga bank qilib beramiz ekan demoqda telefon. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanallar reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar?
YouTube kanalingiz bormi yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mintalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga xat qilinglar. Like deb bosinglar. Telefon qilasizlar. Yashang. 2010. Kaltaylari chaki o'tiravering. Xo'p, o'zimiz akalardan, obunachilardan ekan do'stlar, 2010-yil ishlab chiqarilgan kraskalari bor. Teshirtirib olishga gaplashaverasizlar. Yurgani qancha? Yurgani? 400 mingga yaqin yurgan. Balonlarimizni ko'ryapsizlar do'stlar. Salon, linonum, polik, chixol, tarpetka bar. Ha, sizlarga ko'rinishlar holat. Va u tomonlar mana stoykalarini ko'ryapsizlar, ichki salon, patroblari ham joy-joyda. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Choklari chukam deganlarga chok qismlarini holati, bu tomondan ham ko'rinishda fotomondan va o'ng tomondan holati. Poli chukam deganlarga poli va bu tomondan ham pollari, chok qismlari do'stlar, choklari. Xullas, hurmatli vatandoshlar, mashinani olasizlar. Aka, motorda hada voy. Mostchi mosti. Mosti ozgina ovozi bor. Hadavoy deyish yo'q. Motorlari yaxshi ekan demoqda. Mana ko'rib bir qator avtomashinaga bahosini berasizlar. Puli? 52 deyapsiz aka. Qayerdagi mashina? Buloq boshi. 5200 do'stlar kami bor. Variantga berasizmi? Variantga. Naqosiyam. O'zlar nomilarda bu? Shuni generalni damingiz bor bu yerda o'zini nomiga chiqarib qarashmasdi. Pul o'shan qayerdan sizlar? O'shdan. Tenderdan. Bozor qildim buni? Yo'q, endi keldim. Nomingiz. Rad, kim aytadi nomer? 91 li. 612 0965. Vallohi aka bozorlar bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Murojaat qilaverasizlar. 2012 kraska qanaqa? Yangi tom qo'yib bergansizlar. Pastchi pasi. Kaltalari yo'qmi aka? Oldi orqa yonboshlar. Shpaklovka ham yo'q demir tomda. Tomda shpaklovka ham yo'q. Prosta qo'yilib qo'yilgan do'stlar. Linonim qilingan. Balonlari ko'ryapsizlar. Do'stlar, barlari bor, tarpetka, magnitofon, 441 ming yurgan, mana sarvi avtomashina. Afshipka patrublarini ham ko'ryapsizlar holatini, ha do'stlar, stoykalari ko'rish mumkin. Bu tomondan ko'rinish stoykalari holatlari yaxshi. Xo'p, aka. Motor. Motor 1 oy o'tmagan. Hada voy. Yaxshi hada voy. Mostchi. Bo'lsa 70dan keyin bor. Ozroq uroq hilol. Qayerdagi mashina? Mirobod o'zimiz qaramir qishloq. O'zimizdan do'stlar, o'zlaridan. Bizdan to'ra dokument ishlar. Muammo emas, dokumenti oladigan do'stlar, minadigan davlat telefon qilaverasiz. Va mana sizlarga avtomashinaning holati, pollari, ko'rinishlari, o'ng tomondan do'stlar stoykalari, afshipkalar qilingan. Hammasi joy-joy. Hoppa. Murojaat qilib olib ketaverasiz. Xo'p, aka, nima gap endi bu? Nech pul deymiz? Sizga ashyo bo'lyapti. Bizda kami bor, ash ayb ashirmalik uchun. Aha. Buni radoylari 6-6.5 bo'ladi, u savaris bor. Ha. Hamma yo'llari chiqib o'radi. 5 tipasida chi berasizmi? 5 tipasida. Beramiz, ha, 5 ga o't beramiz. 5 ga o't beramiz. Aqsa deyman degan. Variantga berasiz. Variantga paratura qilib bo'ladi, ha. Biladi o'z ko'rayotganlar, juda yaxshi biladi variantni. Bozor qancha qildi aka buni? Bozor 45, 46, 43 ham qilyapti, 42 ham qilyapti, 4000 ham qilyapti endi bozor. To'g'ri. Buni radoylar o'z bilasiz. Bozorni qolib yo. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? Yurish-turishi zo'r. 97 lik. 97 lik. 166. 166. 83. 83, 83. Aka. Yurish-turishiga xohlasa daki bitta notarisni qilib beraver. Vallohi aka gap yo'q. Do'stlar, murojaat qilaverasizlar, arzonroq qilib beramiz. Rahmat, suvim bor. Tinch bo'ling aka. Hoz oldim aka, nimaga aytmadingiz? Hoz tugatib qo'ydim. Do'stlar, xullas, Andijon mashina bozoridamiz. Bugun juma, Cobalt, Lacetti, Gentra'dan. Aka, endi bir yarim soat uyoq bu yoqda olaman, Nexik. Aka, yili nechchi buni? 2012. Raskach. Raskach tomni pastida suvagi. Tomni pastida suvagi bus-butun, akalar. Pollari mana, cho'tki qilib qo'ygan, temir gazlari bor. Yurgani qancha aka? Gaz baloni, qara muzdogina, maza ekan. Gaz balonining ichida kondisioner bor, demadingiz? Mana do'stlar, balonlarimiz 15 razmer, avtomashina oldi tomonlardan ko'rinishi. Bu aka dokumentiga javob. Motor, hadavoy, korobka. Yangi mashinaga 15 razmer balon do'stlar. Salonlarimiz ko'ryapsizlar holatlarini.
Motorda rasvodlar yo'q aka. Motor hadavoy korobka zo'r. Pozitsiya 2. Mana, tilarini ham ko'ringlar, holatlarini. Tomondan ko'rinishlari do'stlar, avtomashinani va bu holatlarni ham bemalol murojaat qila olasizlar. Pulini qancha deyapmiz aka? 7800 kam bor. Variantga beramiz. Barterchi. Do'stlar, barter qilaveramiz, bankka gaplashamiz. Bozor qancha qildi? Telefon nomeringiz aka? 95 004 92 74. Hurmatli do'stlar, telefon qilib olib ketdim. Barter bor aka? Bor. Molim bor, qo'yim borlarga ajratib qo'ygan, qo'ygan. Shart o'zi boq qorasiz achig'izni. Nomeringizni aytdingizmi? Aytdim. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bu Nexus 2 ham sizlardan-a? Yili nechun? Nech pul deyapsizlar buni? 5300 kam. 2009 5300 akalar kami bor. Kraskasi qanaqa edi buni? 30% bor do'stlar. Hozir nomerga telefon qilsanglar, Nexus 2 ham akalar do'stlar, qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Dokumentiga, yurish turishiga javob. Gazi bor, benzin yuradi. Bu ham do'stlar, telefon qilaverasiz. Mana temir. Oo, yangisidan ekan mana, upakovkalargacha turibdi. Mana pollari. Xullas, murojaat qilib olib ketasizlar. Arzon olib berasizlar buni ham. 53 dan tushib beraman. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Sog' bo'linglar. Boy aka, nechi pul bo'ldi bu? Assalomu alaykum. 12200. Yili nechi? 20 toza. 20 toza. To'r ekan ham? 92 ming yurgan. Gazi bor. Yo'q. Yo'qmi, benzinmi? Pulliq bo'lsin aka. To'ylarga mininglar. Boy aka, nechi pul bo'ldi bu? 2000 dan bank. Ye, 2000 ga berib yubordinglar. Assalomu alaykum. Bu 2 ekan, kraska qanaqa? Kraska orqasida. Yilichi? 18. 18 yurganichi? Yurgani 160 ming. Pulliq bo'lsin aka, to'ylarga mininglar. Mana akalar, sizlar kutgan kun keldi. 2000 ga bank qilib berib yubordi, gap yo'q. Shep, nechi pul bo'ldi? 1500. Yilichi? 2006. Pulliq bo'lsin aka, kraska qanaqa edi? Kraska bor, 50% 60% bor do'stlar, 2006. 4200 ga radnolar baraka bo'lib ketdi. Yo'q, yomonlardan uzoqmiz biz, yaxshisini ko'rsating. Assalomu alaykum. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamasiz. Ko'rinmayoq edi. Aka, ichki nima qilyapti? Tutunlar chiqyapti. Hali Suxoy tuman degan ashi. O, ashida. Yili nechi buni? 4200 ga 2006 ekan. 2006. Kraskasi bor ekan 60%. Buni yili nechi aka? 2009. Kraskachi? Bor. 2009 eshitdinglar do'stlar, to'rtta joyda kraska bor ekan. Yurgani qancha buni? 173 ming yurgan. Konditsioner ham yo'q ishlaydi boshida. Konditsioner hozir ishlab yotib ichkarida. Mana radnolar salonlarimizning ko'rinishi, holati. Vox muzdoqxona, ichki salon. Keling, bir sarqilab oling. Holatlari, zadniy vid kamera, video registrator. Yurgani qancha dedingiz buni? 173 ming. Oh, omali ekan akalar, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, konditsionerlar ishlab yotibdi.